Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun obunachim akkauntiga kirdik. Akkauntida hozir 3850 UC bo'ladi. Bonuslarni olib, qanaqa qildik? Endi 4000 qancha bo'ldi UC? Shunga open case qilamiz. Hadyalarni olib qo'yaylik. Ikkita material. Endi obunachim, nimani ochaylik? X7 garantidan qo'shimiz kerak. Obunachilar bilan salomlashmaysizmi? Assalomu alaykum, qandaysizlar? Ha, taktikalar qo'llab ochaveraymi? Ha, farqi yo'q. Bo'ldi. Hozir buni mana vektorga o'tkazib qo'yamiz. Chiqamiz, bunday turib, qo'liga DPni tushiramiz. Mana skinsiz qilamiz, bu yoqqa o'tib turib, shlemni yechamiz. Mana bunday turib, sumkani olib qo'yamiz. Bunday turib, buni ya bismillah. Ketdik. Boq turing, tushsin a. Bismillah. Chegirmasi yo'q ekan a. Mayli, ketdik. Bismillah. Yardilatda nimadir tushdi. Bismillah. Avim! Avim tushdi. Avim ha. Avim tushdi. Ikkinchi. Endi ikkinchi o'ntalik. Xarosh degan joydan deydi. Davay. Bismillahirrohmanirrohim. Tush. Beraver. Qiynama. U ana. Bu ishing boshqacha deydi. Katta. Bergan bitta yaxshiroq narsa, yaxshi. Ha, bo'ldi, davay. U ana. Garanti to'ldi uka, nima qilay, ochaymi yo to'xtataymi, obunachim? Aka, shu o'zim olib qo'yay. Yo'q, uka, yo'q. Ana qilib ko'raylik, uka. Ha, oling, keyin mifforga o'ting. Ha, bo'ldi hozir. Buni mana ikkisi kasimda necha qilib qo'yasiz? Ikkiga o'tkazib beraymi? Ha, 7 2 o'tkazib qo'yavering. Ha, nechta monetkasi bor ekan ko'raylik mana. Mana tak. Nima qilamiz? Ha, monetka. Ozgina monetka ekan, hozir hech qancha emas, 2ga o'tkazib ber. 79 ta bo'lsa 10 ta, hozir 80 ta, 90 ta bo'lsa 70 ta. Hozir maksimum qilsak 14 ta beryapman. Hozir 19 ta. Uka, obunachim. Ha. Bitta ikkita ochib yuboraylikmi? Ikkiga olib chiqishga bitta ikkita ochib yuboraylikmi? Yetmayapti-da. Ya, shart. Ha, bo'ldi uka. Endi buni anaqa qilamiz. 2 svit bilan AVMni oldik. Endi mifik bo'shmi? Aka, AVMni oldingizmi, rostdan to'g'risini ayting. Uka, men sizni aldayman. Anaqa Uy, Abdush akajon, bla. Endi nima qilamiz? Endi mifik bo'sh ochaylikmi? Ha, mifik bo'sh oching. Bo'ldi. 500 ga ketdi, go. Go bolalar. Likelarni ayamasdan qo'yaveringlar. Obunani ham jalka qilmanglar. Ketdi. Birinchi o'ntaligimiz. Let's go. Obunachim. Ladyni 5 qilib ko'raylikmi? Material yetadimi? Ha, bitta material olib ko'raylik haftalikdan. Babi 2100 qoldi-da. Olib qo'ying. Bo'laverami? Olib qo'yib qo'yganiga mifik. Ha, olib qo'yib qo'yganiga mifik. 5 ga ko'tarib qo'yaveraymi? Bo'laverami? Ha, ko'tarib qo'ying. 5 qilib olishini. Ketdi. 5. Endi qolgani hammasi qo'lingizga qo'ying. Bismillah. Qo'lingizga. Ha, keyin hozir obunachim. O, bitta kattasidan berdi. O, aka, keyin ana ajoyib qaytarmadan ham olib qo'ying, X ga katta beradi. Uka, 1100 ishlatganga. Uka, Oh, bitta samolyot tushirib qo'ydim. Samolyot? Hmm. U yaxshi-ku. Vaqtinchalik Lekin emas. Avim bilan ana tushganga hayron bo'ldim, to'g'risi. AVMda o'zi tushdi, lekin uni garantiya oldik. Bittasi yes bo'ldi hozir. Uka, pastga hozir nechta kerak edi sizga? Ha? Nechta kerak edi? Bitta оружие mi? Ha, bitta оружие. Qaysi biri? Hozir bitta. Оружие dan mumkin o'zingiz maslahat, ana u o'zingni olib qo'ying, faraon. Bo'ldi. Faraon o'zi. Qaysi biri edi? Uzi. Ya. Haligi qanotcha chiqadiganmi? Yo'q, to'xtang, bo'lmasa, to'xtang. Гроза ni oling, гроза ni yashilini, Oshqovoqliginimi? yashil гроза. Yo'q, oshqovoqli emas, yana bitta yashil bor. Yashil. Ochilmagan ekan, hozir ochib olaylik. Yashil. Kilchatdaliginaqa chiqadimi, robotli? Ha. Bo'ldi, ketdi. Uka, Ha. qolganiga mashina ochib qo'yaymi bitta o'ntalik? Aka, bo'ldi, turaversin. Agar ana ishlatmayman da buni. Ha, bo'pti, tetab turingchi, ana boshqa ruletkalarga 10 yuzdan 10 yuzdan qilib ochib qo'yaychi, nima berar ekan? Aka, o'tmang, bu safargisiga qo'shib o'tamiz. Yo'q, 10 yuziga 10 yuziga qilib otib qo'yapman, uka. Har bir shuni o'tib turaman demoqchi edim-da. Ha, bo'ldi, uka, hozir. Bir minutda. Ha, Birsam hozir. Wow. Hello. Hello. Yo'q, bunga emas. Bunga. Aka, kolleksiya darajamni ochib qo'ying, 40 bo'lgan bo'lishi kerak. 40 emasda. Ha, nechi? Ha, u oxirgi darajada turibdi. 39mi? Ha, oxirgi darajada turibdi mana. Ha, aka, bo'ldi, kirib olay, yomon ko'rgim kelyapti. Assalomu alaykum. Endi obunachilar, endi videoga like bosish va obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Sog' salomat yuringlar. To'g'rimi, obunachim? Ha.